Konuştum da. Boyota, assalomu alaykum, boyota. Alaykum assalom. Ozgina, boyota, ovqat bering. Yo'q, bo'lmash, bermayman. Nimaga bermaysiz? Qarab turing. Bo'lmash, yo'qol. Boyota, qarab turing, siz voy boyota. Bo'lmash, shuncha narsani. U ol bo'pti narsalaringni, suding yo'qot, menga bir kun bular. Boyota. Nima o'zingdan chiqyapsan? Boyota. Bo'pti, bo'lmash. Bor uyingga sana. O, bo'ldi, boyota. Urmaman. Boyota. Bo'pti, boyota, xayr. Qaysi bo'lmishga Narsamiz boyota. Yo'q, uyingga beraman, bo'lmash. Qaysi birini qayerdan gapir, do'stlar, ikkita bo'lmish bo'lgan sari o'zingchi. Qilib, man narsamni o'g'irlashni rejalashtirganlaring. Ha, boyota. Rejalashtirsalar. Boyota. Ovqat bering, boyota. Endi bo'lmas. Bizlarni yuk kelmang, boyota. Kelmang bizlarni yuki. Bo'lmash. Shunday emas, ko'tingni tiqib qo'ying, bo'lmish aka. Boyota. Bo'lmishlar qo'llaring, bo'lmish. Ko'r bo'lmish, o'rtoq. Hozir bo'lmish. Hozir boramiz. Hozir bu kishi anani uyiga boramiz. Короче, bombada portlatib tashlaymiz. Bombada portlatib tashlaymiz, xo'pmi? Ilom ko'licha o'zingchi. O'tirib qolgan yo. Boshqa dedi. Beni bor, o'zing cho'g' kelasan, cho'ti. Boyota eshitib qolmasin, xo'pmi? Yur bo'lmash. Yur bo'lmash. Qani yur. Yur bo'lmash. Ota, yo'q ko'raman hozir. Hozir yo'q ko'raman hammasini. Bo'lmish, uzr, bo'ldi. Yo'q ko'raman hozir. Bo'ldi. Yo'q ko'raman hozir. Masjiddan ochsang yo'q ko'raman. Ketaman. Ketma. Ket. Och ber. Suvurdonmi? Yo'q ko'raman. Yo'q ko'raman. O meni yo'q qo'y. Bo'lmas, yo'q ko'raman hozir. Bo'lmish meni o'ldirdi. Boyota, hozir yo'q ko'raman hammasini. Yo'q qo'y uyida. Voy, hozir. Ana bo'ldi, uyim, o'zim uyim, jonajon uyim. Hozir bo'lmish chiqarki bo'lmas. Uyim, kalon uxlabdi, o'tdi, bo'lmish. Bo'lmish, qoch, bo'l. Senga ishonmayman endi, men seni o'ldirib tashlayman. Bo'l, bo'lmish. Shuncha boyligi boyotani. Shuncha boyligi menga qoldi. Aha. Boy uydan ko'z bo'lmish bo'lmas. Qoldi. O'ldirdi bo'lmishni. Давай. Bu bo'lmish, to'xta, ber uyimni qaytarib beraman. Portlatma, bo'lmish. Yaxshi. Vahahaha. Portlatma, bo'lmish. Hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Ferzod kanali bo'ldi. Hammaga xayr.